Bizning Instagram sahifamizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, ushbu 100 ming so'mlik vaucherlarni qo'lga kiritasiz. Elegant o'quv markazini bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Elegant o'quv markazining Instagram sahifasiga obuna bo'lgan bo'lsangiz, obuna bo'lgan obunachilarimizga 100 mingdan vaucher tarqatayotgandik. Bo'lganman, yaqinda bo'lgan. Ko'rsata olasizmi? Elegant o'quv markazining Instagram sahifasiga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Oy, bo'lmagan ekanlar. Obuna bo'lganman. Mana, vaucherimiz qo'lga kiritdingiz. Agar siz kurslarga yozilsangiz, har hafta shanba kuni lototron o'yinimiz o'tkaziladi. U o'yinda sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Kursimizga yoziling, sizni Elegantda kutib qolamiz. Rahmat. Elegant o'quv markaziga obuna bo'lganmisiz Instagram sahifasiga? Ha, bo'lganman. Kurs so'rasizmi? Mana, siz bemalol borib 100 minglik vaucherimizdan foydalanishingiz mumkin. Siz Instagram sahifamizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga ushbu vaucherlarni taqdim qilamiz. Ha, obuna bo'lganman. Obuna bo'lganmilar? Bo'lgan ekanlar. Kurs. Mana, vaucherimiz sizga. Keyin bizani kursimizda ikkita kursga yozilgan bo'lsangiz, uchinchi kurs yoki bepulga olishingiz mumkin yoki yotoqxonasida qatnab o'qishingiz mumkin. O'quv markazingizga omad tilayman. Rahmat, Charchamanglar. charchamang. Bu markazimizda bonuslar bor. Ikkita kurs tanlasangiz, xohlasangiz yotoqxona, xohlasangiz yana bitta kursni bonusga yutib olishingiz mumkin. Sizni Elegant o'quv markazida kutib qolamiz. Siz ham shu kabi sovg'a va vaucherlarni qo'lga kiritishni xohlaysizmi? Unda Instagram sahifamizga obuna bo'ling. Ha, aytgancha, kursimiz qatnashchilari uchun o'quv markazimizda har hafta davomida sovg'ali o'yinlar o'tkaziladi.